bugun kungacha bir erishgan narsalarimda bir ustozlarimni juda o'rni katta deb o'ylayman. Endi ustozlar deganda men faqat bir maktabda, litseyda yoki universitetda o'qituvchilar emas, bu atrofimda odamlarni ham ko'pini ustoz deb bilaman, bu do'stlarimni ham ustoz deb bilaman, masalan, ota-onamni eng asosiy ustozim deb bilaman. Bular doim atrofimizdagi odamlar yaxshi bo'lishi mumkin, yomon harakatlari bilan baribir bizga ustoz. Masalan, biz ularga qarab bir intilamiz, nimadirni o'rganamiz, yaxshi sifatlarini o'rganamiz. Shunaqangi bir gap borki, san shu atrofingdagi odamlarni o'rtachasisan degan. Ya'ni atrofingizda muvaffaqiyatli odamlar bo'lsa, siz ham muvaffaqiyatlisiz. Atrofingizda muvaffaqiyatsiz odamlarni yig'sangiz, shular bilan o'rtoq bo'lsangiz, siz ham muvaffaqiyatsizsiz. Yoki bo'lmasam, har doim masalan, odamlar shu atrof muhiti ularni belgilaydi. Ya'ni ularga qarab bir o'rnay oladi, o'rganadi. Shuning uchun atrofingizdagi odamlarni yaxshi odamlar bilan o'rtoq bo'lishga, yaxshi odamlarni yig'ishga harakat qilish kerak, chunki baribir bilamizmi, bilmaymizmi, biz shu do'stlarimizdan, yaqin odamlarimizdan ko'p narsani o'rganamiz. Va tarbiya yoki bo'lmasam bilim jihatdan qanchalik kuchli odamlar bilan o'rtoq bo'lsak, shunchalik bizani shu atrofimizdagi ustozlar ham kuchli bo'ladi. Bugungi kunda bizda bir qancha bir biznes yo'nalishlar bor. Bu MyTaxi, ya'ni taksi mobil ilovasi, Express 24 ovqat buyurtma berish xizmati, mobil ilova bu ham. Keyin Workly kompaniyasi, bu tashkilotlarda vaqtni nazorat, ishchilar vaqtini nazorat qilishga yordam beradi. Keyin Maxtrack kompaniyasi, bu GPS nazorat tizimi. Bu shu kompaniyalarimiz o'sha meni va komandamizni muvaffaqiyatini bilaman, chunki bu loyihalarni qurish bir ancha vaqt talab qilgan, o'ziga yarasha qiyinchiliklari bo'lgan. Bunda masalan, bizani qiladigan mana shu hamma ishlarimizda sistemalar qurish, ya'ni juda ko'p bir logika, matematik fikrlash talab qilinadi. Va masalan, menga o'zi qiziqtirgan fanlardan bittasi bu shu litseyda o'qiyotganimda yosh domlamiz Abdurashid aka Olimov juda bir iqtidorli o'qituvchi edilar, ham matematikani yaxshi ko'ruvchi. Shu o'qituvchimizni litseyda bir matematika va logikaga faqat fan emas, kitobdan tashqari qiziq bir etib berardilar. Masalan, matematikani shu qanaqa universitetda qanaqa o'rgatiladi, umuman qatta foydasi bor hayotda, menimcha darslari matematikaga ko'proq qiziqishga sababchi bo'lgan. Va shundan keyin men shu Milliy universitet qo'shli kompyuter texnologiyalari fakultetiga topshirganman. O'rta asosiy fan matematik edi. Matematikani juda chuqurroq o'rganardik. Menimcha, mana shu biznes qurishda matematikani o'rni juda katta deb o'ylayman. Ya'ni fikrlashda, ya'ni shu bizneslarni yoki bo'lmasam holatlarni, ishlarni hammasini formula sifatida ko'rishda. Chunki bu shunday o'ylab qarasa, shu hayotda hamma narsani formulaga olib kelsa bo'ladi. Matematik yozsa bo'ladi formulaga olib kelib va shunaqa ko'ra olsa, bu yerda masalan yutqizish, yutish yoki bo'lmasam qanaqadir yo'qotishlar, qanaqadir muammolarni siz emotsional kuchli emas, balki analitik, ya'ni formula sifatida qanaqadir masalan parabola bo'ladigan bo'lsa, pastki nuqtasi yoki tepadagi nuqtasi deb ko'rasiz. Shuning uchun bu yengilroq hazm qilishga va bo'layotgan voqealarni nima deydi, masalan, oldingi zamonda odamlar momo qaldiroq bo'lib yashin bo'lganda qo'rqishgan, qanaqadir xudolarni jahli chiqdi deyishgan, lekin hozir buni fan sifatida bilamiz, biz bu nimaga bunaqa narsalar bo'lishini va shunga o'xshab xuddi shu ishlaringizni ham siz ya'ni tushunishni boshlaysiz yaxshiroq. O'qituvchim hozir Avstraliyadalar, Avstraliyada ishlayaptilar. Shu tabriklayman o'qituvchilar bayrami bilan. Men o'ylayman, shu o'qituvchilar shu yangi avlodda, yangi bir liderlarni shakllanishida, paydo bo'lishida juda ahamiyatli, katta.